Ota, yonimizda yo'qsiz-u ammo qaygidir vaqtdan ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagini qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekandi sog'inch muddati. Qavlamas mung'ayib qolganmi go'yo, sizning kelishingiz hamon kutyapti. Kuldim do'stlar bilan tun kirib kelgach, ko'z yoshimga qo'shilib yog'ildim. Hozir chet eldaman, uydagilar emas. Negadir aynan sizni sog'indim. Ota, qiyin ekan rostdan otasiz. Maslahatu o'git, yo'q, shundoq otasiz. Hammaning otasi o'ziga suyuk. Bugun bilinyapsiz, otasiz. Osmon uzilmadi siz ketgach to'g'ri. Rizq ham kamaymadi, hayot shu go'yo. Ammo siz yonimda turgan davrlar kengroq, sharafliroq ekanda dunyo. Sezildi, uzildi nimadir sim-sim. Indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mag'zun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichni kemirib yotar. Bilmam tun shu bo'lsa tong qandoq otar. O'sha siz sezilmay yurgan chog'larim yashagan ekanman juda bexatar. Bugun ahvol shudir, ko'zlarim ma'yus. Qutlug' dard yukiga sherik ekanman. Ota, yig'lab chiqdim ertalab kecha. Demak xotiram jam, tirik ekanman. Chet elda yuribman dunyo poyimda, har yondan taralar beminnat ardoq. Lekin sog'inganim rostda shu kecha, tiriklardan ko'ra sizni ziyodroq. Balki aytilmagan qandaydir so'zlar. Yo'q, naqasi bo'lmagan yolg'on. Siz meni tinmasdan tinglar edingiz. Sizni tinglolmadim, mana shu armon. Topdim shu armondan yuragim yonar. Qo'rliq sababi shudir tandijon. Ilohim jannatga ravo ko'rilsam, soatlab tinglayman sizni otajon. Menga yurishni, gapirishni o'rgatgan onam. Bu issiq, bu sovuq, bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitganim. Xafa bo'lsam, yo kasal bo'lsam,
joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda issiqda qolgan chog'im soyabonim. Qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Sizni, faqat sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim, aldanishim shart edimi? Beminnat mehringizni qadriga yetishim uchun minnatli mehribonlardan pand yeyishim shart edimi? Men kuchliman, o'z kuchim bilan hamma muammolarni yengdim deganimda qanchalar ahmoq ekanman ona. Siz mingta kamchiligim bilan suydingiz. Ular bitta aybim uchun mendan kechishdi. Siz men uchun hayot va zavq daraxtisiz. Men sizga nima qildim? Yelkamda ko'tardimmi? Xizmatingizni turtaman. Sog'indim desangiz ishim ko'p dedim. Bir gapni bilmay 2 marta qaytarsangiz siltab berdim. Volidam, kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping. Yosh quyilgan yuzlarimni silang. Hammasi yaxshi bo'ladi bolam deng. Bu nodon bolangizni bag'ringizga bosing. Kuch bering. Men shu kuch bilan dunyoga bir gap aytaman. Ey tashvishlar, cho'chitmang. Har mushkulga choram bor. Xazon bilan qo'rqitmang, qor ostida lolam bor. Do'st kechsa kechsin mayli, yor kelsa ketsin mayli. Yig'lamayman sababi yonginamda onam bor. Sevinib borar joyim, ichimdagi chirog'im, u bor ko'rinmas bog'im, yonginamda onam bor. O'tda yondira olmaysiz, suvda cho'ktira olmaysiz. Sababi nima dersiz? Yonginamda onam bor. Bu dunyo bir ajib joydir. Muhabbat bor, saodat yo'q. Muhabbatdan tug'ilgan ming tur jinoyat bor. Adolat yo'q. Bu dunyoda kerak bilsin adolat izlagan inson. Bu yo'lda ko'p balolar, ko'p musibat bor. Shikoyat yo'q. Adolat sohibi vaqti ibodatda shahid bo'ldi. Adolat qonuni shunday shahodat bor, ma'niyat yo'q. Nechun qiymati hech bir kafarlik bo'lmagan yerda arzimas ne'mat ustida raqobat bor, huzur yo'q. Gar inson o'zini tuproqdan ustun bildi, u shaytondir.
Takabbur uchun qiyomatda mazammat bor, shafoat yo'q. G'ayibsan ey bani odam, ayril tez bu g'aflatdan. Ibodatda talab qilsang lazzat bor, shaqovat yo'q. Butun ne'mati dunyo tarqoq bulut misolida. Faqat surat bor, hasolat yo'q, kayfiyat yo'q. Behishning bog'larin sotma, bu dunyo diyori uchun. Bu yanglish bir tijoratdir, asorat bor, g'animat yo'q. Tilingda Allohga joy beribsan, qalbingda shaytonga. U til Allohni zikr etsa, bo'lar qalbing ziyoratgoh. Sening qalbing ichra sayohat bor, ziyorat yo'q. Senga bir vaqt kelib, Alloh nafas bersaydi o'lmishding. Qaytarib olsachi mahv bo'lding. Dalolat bor, sadoqat yo'q. O'tar oylar, o'tar yillar, ibrat olmoq vaqtidir Elshan. Nafasdan asl bir umr zo'rliklar bor, musibat yo'q.